O'tib ketdi. O otangning zamoni. Nima o'zi oqibat bo'lmaydi hech kim. Eh do'stim, bu hozirgi zamonda aksirmasang sog' bo'l demaydi hech kim. Ko'zingni och, hayot berlar chaqpalak. Yiqilganda yordam bermaydi hech kim. Ishonmasang eshik qoqib bor ana. Ma hol deya bir so'm bermaydi hech kim. Yashash uchun ishla, haloldan tishla. Mehnat qilib o'lib qolmaydi hech kim. Bugun bilan yasha, ertani qo'ygin. Ertaga ne bo'lishini bilolmas hech kim. Bir ochilib, birda so'lib ketsang ham, o'zing uchun yasha, o'lib ketsang ham, kimlarga dur boylik tashlab ketsang ham, yeb semirar, rahmat demaydi hech kim.